Har qanday hujjat ijrosi bilan qadrli, lekin bizda ijro nazorati qay tartibda yo'lga qo'yilgan? Bugun bu tizim qanday ishlamoqda? Avvalo, davlat rahbari tegishli farmon yoki qarorga imzo qo'ygach, u prezident administratsiyasi tomonidan yig'at elektron tizimi orqali Adliya vazirligiga jo'natiladi. Vazirlik tomonidan ijro.gov.uz tizimida topshiriq muddati va mas'ul ijrochilari belgilanib, har bir vazifa bo'yicha aniq mexanizm, yo'l xaritalari ko'rsatiladi. Shundan so'ng ijroga qaratilgan bandni ado etishga kirishiladi. Ya'ni, qurilish belgilangan bo'lsa qurilish, ta'mir yoxud obodonlashtirish bo'lsa o'sha ishlar amalga oshiriladi. Keyin mas'ul ijrochi tomonidan topshiriq ijrosi yuzasidan axborot ijro.gov.uz ga joylanadi. Bu ma'lumotlar Adliya vazirligiga kelib tushgach, hujjatlar shundoqligicha qabul qilinmay, o'rganiladi. Buning uchun hududiy adliya organlariga ko'rsatmalar berilib, o'z o'rnida ishchi guruh tuzilib, respublika, viloyat, tuman, mahalla vertikal tizimi asosida ko'rib chiqiladi. So'ng hisobotlarning haqqoniyligi, jumladan bajarildi, ijrosi ta'minlandi deya jo'natilgan ishlarning asl holatini tekshirish bo'yicha o'ziga xos jarayon boshlanadi. Vazirlik hisobotlar asosida belgilab olingan ayrim obyektlar ro'yxatini tegishli tartibda O'zbekkosmos agentligiga yuboradi. Agentlik belgilangan obyekt holatini bevosita sun'iy yo'ldosh yordamida tasvirga tushirib o'rganadi. So'ng O'zbekkosmos agentligiga ajratilgan obyekt haqidagi foto video ma'lumotlarni tegishli tartibda Adliya vazirligiga jo'natadi. Vazirlik shu asosda hududlarda topshiriqning ijrosi qanchalik ta'minlangani yuzasidan xulosa tayyorlaydi hamda amalda bajarilgan yoki yo'qligini ijro.gov.uz tizimida tasdiqlaydi. Mana shu tarzda ijro nazorati yo'lga qo'yiladi.